Narkotik va psixotrop moddalar ziyoni va oqibatlari haqida ko'p gapiramiz. Sarmast holatdagi inson o'zi xushida bo'lmay, o'zi bilmagan holda turli kutilmagan va noxush hodisalarga qo'l urish ham inkor etib bo'lmas haqiqat. Xo'sh, spirtli ichimliklarchi, ularning zarari va zavoli qancha? Farg'ona viloyati Qo'shtepa tumanida mast holatda qasddan badanga tan jarohati yetkazish bilan bog'liq o'ta og'ir turdagi jinoyat sodir etildi. Hozirgi lavhada mazkur ish yuzasidan bo'lib o'tgan sud jarayoni xususida so'z boradi. 2020-yilning 9-avgust kuni fuqaro Avazbek Oxunov Qumtepa mahalla fuqarolar yig'ini hududidagi bozorda tanishi Umarali Shoybekov bilan spirtli ichimlik iste'mol qilishgan. Oxunov mast bo'lgan holda Shoybekov bilan janjallashib, yonida bo'lgan oshxona pichog'i bilan ulfatining chap biqin sohasiga bir marotaba urib, unga og'ir tan jarohati yetkazgan. Ikki nafar fuqaro bir-biri bilan janjallashayotganini sezib qoldim. 100 metr masofadan kelganimcha bir nafar fuqaro yerga yiqildi. Ikkinchi fuqaro qochishni boshladi. Keyin orqasidan quvib, o'sha fuqaroni pichog'ini olib, ichki ishlar bo'limi navbatchilik qismiga xabar berdi. Avazbek Oxunov muqaddam sudlangan bo'lib, u 2008-yilda Rossiya Federatsiyasida odam o'ldirish jinoyatini sodir etib, 9 yil ozodlikdan mahrum etilgandi. Biroq u qilmishidan to'g'ri xulosa chiqarmagan ko'rinadi. Mazkur holat yuzasidan Qo'shtepa tuman ichki ishlar bo'limi huzuridagi tergov bo'limi tomonidan Jinoyat kodeksining 104-moddasi 1-qismi bilan jinoyat ishi qo'zg'atilib, tergov harakatlari olib borilgan hamda jinoyat ishlari bo'yicha Qo'shtepa tuman sudida ko'rib chiqilgan. Jabrlanuvchi, sudlanuvchi hamda guvohlarning ko'rsatmalari inobatga olgan holda jinoyat ishi har tomonlama o'rganib chiqilib, Oxunov Avazbek Sotivoldiyichga nisbatan O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 104-moddasi 3-qismi B bandi bilan 8 yil muddatga ozoddan mahrum qilish jazosi tayinlangan.